Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva qo'y ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Yetti buloq shahri avval shaharlardan video syomkalarimizni olib boryapmiz. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, fikr mulohazalarimizni kommentariyada yozib qoldirishimiz kerak. Bugungi tizimli sanamiz 1-mart, haftaning shanba kuni. Do'stlar, bo'lmasa sizlarni ko'p kuttirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Mana, hurmatli do'stlar, keyingi navbatdagi qo'zlarimiz o'tgan yilgi qo'zlardan ekan. Mana qo'ng'irjoni, mana kashtanlaridan so'raganlarga, mana kashtanlardan yaltirab turishlar. Mana, hurmatli do'stlar, 4 oylik. Hurmatli do'stlar, ko'raverasizlar. Kattaligini qaranglar jonivorlar. Do'stlar, Egizak, egizak. Mana. Dag'lar nechi puldan bo'ladi? Sizlar bular 36 dan kami bor, 14,5 dan kami bor. Mana, jun olinganlar 4,5dan. Belgi o'tgan yilgilarimiz 36 dan ekan. Qiziqqanlarga telefon nomerlar necha? 90lik, 90lik 634, 634 06 80. 06 80 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana, o'tgan yilgi qo'zilarimiz. Mana shunimizdan 4,5 million so'm ekan. Bular Surxondaryolik. Mana, hurmatli do'stlar, keyingi navbatdagi qo'ylarimiz ena bola, egizak ham bor bitta. Egizagi ham bor ekan. Mana shu qo'yimiz egizak ekan. Narxi qancha mana shuni? 7,5 kami. Emish. 7,5. 7,5 million so'm kami bor ekan. Qora Edilbay so'raganlarga Edilbay bolasi. Narxlar nechi puldan bo'ladi? Har xil. Har xil ekan. Ana Edilbay enasi bormi? Bu qancha? 2,5 kami bor. 2,5 million so'm kami bor ekan. Ariqmi? Ena bolasi qaysi bu yerda? Enasi, bolasi. Yo'q ekan. Mana bolasi qaysi? Asha, asha. Mana. Narxi qancha mana shuni? 3,5 millionga beraveramiz. 3,5 million so'm. Bolasi nima? Sog'liq ekan. O'sha nomer hozirgi qo'zilarni ko'rgan nomerlaring ekan. Mana, hurmatli do'stlar, keyingi navbatdagi qo'zilarimiz sutdan chiqqan bular. Sutdan chiqqan ekan. Edilbay so'raganlarga Edilbay, mana. Qaranglar, gazik tushli narsalarni qaranglar. Jonivorlar sifatlarini qaranglar. Edilbay hammasini qulog'i butun. Esolinmagan. Narxlar nechi puldan? 1 million 800 dan kami bor a? Kami bor. Qiziqqanlarga telefon nomeri necha? 77lik 262 70 60 ga aloqaga chiqarasizlar. Hurmatli do'stlar, mana shu qash olajamiz qo'chqor ekan. Mana, hurmatli do'stlar, keyingi navbatdagi qo'chqorlarimiz so'ygani so'raganlarga so'ygani, boqqani so'raganlarga boqqani. Narxlar nechi pul bo'ladi? 3 milliondan olsamga. Moyam shu bilmayapmi? U ham 3 million, u oxiridagi ham 3 million. Mana ham 3 milliondanmi? Mana, hurmatli do'stlar, bular ekan 3 million so'm ekan, bo'yni qaranglar. Janavor. Qo'zi hammasi. Qo'zichoq ekan. 10 ta bir joyga. 10 ta ekan. Telefon nomeri necha? 93lik 862 07 57 ga aloqaga chiqaverasizlar mana. Qaranglar, 3 million so'mdan bunaqasi bo'lmagan. Qaranglar. Mana, hurmatli do'stlar, keyingi navbatdagi qo'ylarimiz qo'chqorlar. Boqqani so'raganlar boqqani, so'ygani so'raganlarga so'ygan. Narxlari nechi pul buni? Narxlari nechi pul? Hurmatli do'stlar, qo'ldan kelgancha video syomkalarimizni qilib berdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videomizda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Eng asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.